Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Namanganlik klientimizga 7-6 kuchli benzinli mototsiklimizdan yurgizib tekshirib, optimal narxlarda qilib berdik. Kimga shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, birinchi qo'l arzon narxlarda xarid qilishlari mumkin. 7-6 kuchli benzinli CNG firmasi tegishli motoblogimiz mana ko'rishlaringiz mumkin. Sifatli a'lo darajada bularimizni kampiligida 4tadan 8tali mana frezalar kampili qo'shib beriladi. Frezalari ham 1tali, 2tali, 3tali, 4tali bo'lib ajraveradigan original frezalardan, agarda chigi ham kesishatmas tayyor holatda bo'ladi. Manzilimiz Namangan shahrida. Nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Yonida lapkasi ham bor mana. Markerlarigacha kampili qo'shib beramiz. Narxi ham 4250 so'm, kami bor kelishtirib beramiz murojaat qilib o'rasizlar.